Ana bu bizning quyoshimiz bo'ladi. Bu bizning yulduzimiz bolalar. Tushundinglarmi? Bu yana bitta sirni aytaman sizlarga bolalar. Osmondachi hech qaysi yulduz yakka holatda kelmaydi. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun bizni ham yulduzimizni, quyoshimizni sherigi bo'lishi mumkin. Tushundinglarmi? O'zini orbitasi bo'ylab ketgan joyga vaqti kelib, ming yillarni, million yillardan keyin quyoshimiz oldiga qaytib keladi. Hech qaysi yulduzlar yakka holatda uchramaydi koinotda. Tushundinglarmi? Quyoshimiz oldiga borsak, quyoshimizni kattaligini sizlarga olib tushuntirib beraman. Qanday darajada quyoshimiz kattaligini hisobladinglar? Yer sayyoramiz kattaligi shunchalik. Bildinglar? Quyoshimiz shu darajada katta, bizning yer sayyoramiz shunchalik xolos. Bu quyoshning ichiga bizning yer sayyoramizga o'xshagandan 1.300.000 ta yer sig'adi. Agar biz buni ichiga yer sayyorasini to'ldirsak, quyoshimiz ichiga 1.300.000 ta yer sayyorasi. Tushundinglarmi? Quyoshimiz barcha sayyoralarga o'zi ushlab turadi. Harakatlanishiga, qochib ketishiga, boshqa yerlarga ketib qolishiga yo'l qo'ymaydi. Tushundinglarmi? Quyoshimiz gazdan tashkil topgan asosan. Gaz xolos, uni qattiq manaqa, qattiq yuzi yo'q. Quyoshga bilodik. Quyoshga mabodo sakragan odam quyoshning ichiga tushib ketaveradi, hech qachon manaqa qattiq yuzasi yetib bormaydi. 10 kilo, 15 kilo bo'lsanglar, agar quyoshga tushib qolsanglar, 1 tonnaga aylanasizlar. Tushundinglarmi? Shunchalik og'irlik quyosh o'ziga shu darajada qattiq tortadiki, sizlarni gravitasi og'irlashib ketasizlar, 1 tonnaga aylanib qolasizlar. Quyosh yuzasi 4,5 ming daraja issiq bo'ladi bolalar. Yer sayyoramizning markazi 6.000 daraja issiq, bilib olinglar. Quyoshimiz, yer sayyoramiz. Demak, yerimizning o'rtasi bor-ku, sayyoramizning markazi quyoshning yuzasidan ham issiq bolalar, bilib olinglar.